O'rtoq mashg'ulot bitsa, xudo xolasa, onamga sovg'a qilamiz. Ukamning nomiga rasmiylashtirib qo'ysanglar bo'ldi. Bo'ldi, o'rtoq hal qilamiz, xavotir olmang. Yetgancha ishxonani bu yilgi daromadidan yetimxonalarga ham pul o'tkazib berildimi, o'rtoq? O'rtoq, xavotir olmang, uni ham hal qilamiz. O'rtoq, bu ishlar o'zi nima uchun qolsa, bizga tushuntirmaysan-a? Ha, o'rtoq, yaqin orada bilib olasan, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Va alaykum. Aka, menga pul kerak. Bolalar bilan dam olmoqchi edim. Menga qara, sen yana qancha shuna qilmoqsan? Qachon o'zingni aqling yig'ishtirib olasan? Nima qilay, tayinli ish topolmayman mana aka. Sen o'zing ish kerak deb mendan biroq so'radingmi? Mana og'animga aloqaga chiqasan, bu vaqt mana shu xonada ishing bor. Tushundingmi? Alo. Akizani bansiga olib kelishdi, tez yetib kel. Men? Qachon? Alo. Akangga nima qildi? Hozir yoningga yetib boraman. Xullas, hamma narsa hal qilib qo'yilgan. Aka endi vaqti kam qolgan, kasali bor. Uy joy mashina hammasi sen nomingga o'tkazib qo'yilgan. Sen erka toy bo'lib ketmagan, mehnat qilgan, nima aka sen shunaqa qiyin ahvolda tashlab qo'yganing. Sen xavotir olma, endi bundan buyog'iga mas'uliyatli bo'l.